Sport and allow me. Kadir dostlar, reportajımızda devam etmemiz. Kattalar ortasındaki musabakalarga start verilmoqda. Yoshlar ortasida g'olib va sovrindorlarni aniqlab oldik. Endi kattalar ortasida bilib olsak kifoya. Kim O'zbekiston Kubogi bahslarida g'alaba qozonadi? Tog' sifatining eng yuqori pog'onasidan kim joy egallaydi? Ko'ramiz, kuzatamiz. Siz va biz birgalikda tomosha qilamiz va dastavalar rejga albatta. Ko'kburchakka Jizzax viloyati vakili Saner Yashov shogirdi Merros Mansurov chiqib keldi. Uning raqibi qizil burchakda Amin Ergashev shogirdi Sherzod Shamsuddinov. Jang rejissi Dadaxon Hasanov. Referi Dadaxon Hasanov. Jangni boshqarib boradi. Har ikkala sanchigina bilasizmi, jismonan baquvvat, yengil vazn toifasi bo'lishiga qaramasdan 2 kg 200 gram, ammo kodeks saralash bosqichida kuchli raqiblarini mag'lub etgan holda mana shu bosqichga qadar yetib kelishdi ushbu jangchilar. Endi so'nggi qadamni tashlash payti keldi. Ushbu mashaqqatli bosib o'tgan bosh orqasiga mumkin emas, umurtaga mumkin emas. Tirsakdan mumkin emas. Tizzada faqat korpus kerak. Fikrovka ham ushlamaymiz, ring ushlamaymiz. Bilmaydim, eshitamiz komandadan. Omad. Dadaxon Hasanov so'nggi ko'rsatmalar berdi har ikkisi jangchisiga. Mansurov dastlabki bosqichda o'tib, ikkinchi bosqichda, ya'ni chorak finalda Xorazm viloyati vakili Karimboy Ismoilovni mag'lubiyatga uchratdi. Keyinchalik birinchi raund. Yarim finalda Vitaliy Ten bilan keskin kechgan jangda g'alaba qozondi va darhol Jizzax viloyati vakili parterga jangni o'tkazishga harakat qilib ko'rdi. Bexosdan atayin emas bu yerda. Zarba berib yuborildi. Feruz Mansurov sotildi. Feruz Mansurov albatta. Feruz Mansurov. Kichik jarohat, hammasi joyida, jangni davom ettirishi mumkin. Atayin qilinmadi. Albatta vaziyatni diqqat bilan kuzatib borayotgan edi Dadaxon Hasanov. Amin Ergashev shogirdi hozir ketma-ket zarbalar yo'llashga harakat qilmoqda. Tinimsiz har bir imkoniyatdan unumli foydalanish. Bu ham oson yo'l bosib o'tmadi. Uning ham yo'lida bir qancha kuchli raqiblar duchor bo'lgan edi. Samarqandlik Odil Sayfuddinov. Keyinchalik Farg'ona viloyati vakili Sohibjon G'aniyev. Va yakunda Toshkent viloyatidan Nomonjon Nuriddinovni mag'lub etgan holda Amin Ergashev shogirdi mana shu bosqichga qadar yetib keldi. Klinchda harakatlar har ikkalasi parterdan chigini kuchli ekanligini hozir bilib olmoqdamiz. Chiroyli tarzda hozir jangni parterga o'tkazishga muvaffaq bo'ldi Navoiy viloyati vakili va full mount holatiga o'tib olmoqda. Ketma-ket zarbalar yo'llashga muvaffaq bo'lyapti. Pastroq o'tirib oldi, turib olishga bo'lgan harakat back mount. Oyog'ini o'tkazib olib vaziyatni nazorat qilishga o'tdi. Va tinimsiz mana shunday zarbalar Dadaxon Hasanov faollik ko'rsatmoqda va jang yakuniga yetdi. Amin Ergashev qanchalik xursand. Hatto zinapoyani ham qulatib yubordi mana shu rey chetiga chiqish jarayonida xursandchiligidan. O'z shogirdini qutlagan holda birgina harakat, birgina muvaffaqiyatli urinish. Jangni parterga o'tkazdi va uni yakuniga yetkazdi. Munosib raqiblar, kuchli raqiblar tabassum bilan tark etyapti rejni.
Jang uchun minnatdorga chiqaman. Navbatdagi jang ishtirokchilari 57 kg-gacha bo'lgan vazn toifasida aniqroq qilib aytadigan bo'lsak 56.7 kg-gacha bo'lgan vazn toifasi Ilyos Jon Hasanov Ko'kburchakda Samarqand viloyati vakili. Uning raqibi qizil burchakka taklif etiladi. Faxriddin Hasanov, Toshkent. Va Toshkent shahridan. Chiroyli g'alabalar bilan muxlislarni xursand etgan Faxriddin Hasanov. Keskin va murosasiz jang bo'lib o'tishi aniq. Partnerdan himoyasi mustahkam. Mana shu Toshkent shahri vakilining juda ko'p bora uni namoyish etishga muvaffaq bo'ldi. Faxriddin Hasanov zarbdor jangchi. Hozir rejda o'z omadini sinab ko'radi. Finalda shosh bilan harakat qiladi. Raqib bu safar anoylardan emas. Zafar Salimov shogirdi. Abdurahmon Fozilovning ukasi Samarqand viloyati vakili. Finalda faqat kuchlilar bunga hech qanday shash yo'q. Va kuchlilar orasidan kim kuchli hozir aniqlab olamiz. Tomosha qilamiz, kuzatamiz. Yana biz aniqlab olmaymiz, ular o'zlari hisob-kitob qilishadi. Biz faqatgina kuzatamiz, tomosha qilamiz. Ortamaya yürüyüş yok, stopu da toplar. Size fakat korktuk, çünkü bu çeke bu. Abdufattoh Shermatov, jang referisi. Demak, birinci round. Bosh qismiga hakik. Endi belgilab oldi hozir. Raqib nimaga tayyor ekanligini ortidan low kick zarbasini amalga oshirmoqda. Hasanov va jangni parterga o'tkazyapti Samarqand viloyat vakili. Ilyosjon. Kalani ortaga bir. Shoshma, shoshma. Oyog'ini, oyog'ini. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Ustiga minib ol. Ustiga minib ol. Asta sekin o'z vaziyatini yaxshilashga o'tmoqda. Samarqand viloyati vakili tuzadi zarba. Yana ko'tarsang ham mayli. Ko'tar. Ha, yana qaytib. Davom davom. Yaxshi. Ustiga chiq. Ustiga chiq endi. Ustiga chiq endi, ha. Ustiga chiq. Ustiga chiq. Mount holatiga o'tib oldi. Yaxshi. Kallani chiqarib ol. Kallani chiqarib ol. Boshni chiqarib olish kerakligini. Uqtirmoqda va mana shu vaziyatda bog'lashga harakat qilmoqda. Toshkent shahri vakili va mana shunday tinimsiz zarbalar o'ylayapti Samarqand viloyati a'zosi. Ko'prik holatida chiqib ketishni uqtirishmoqda, ammo taslim bo'lmayapti. Faol himoya ko'rsatmoqda. Hozirgacha kuchli zarba o'tkazib yuborgani yo'q. Kuchsiz, lekin son jihatidan juda ko'p. Son esa sifatga aylanishi ham hech gap emas. Bog'lab oldi raqibini o'ziga. Faxriddin Hasanov. Asabiy ruhda kechmoqda ushbu jang. Qora qismiga, bosh qismiga zarba. Yana ashuna ishlaver. Ishlaver. Akkuratli, akkuratli. Qo'lda, qo'lda. Zo'r, zo'r, zo'r. Qo'rilgan. Lok, lok. Qinga lok, ha? Yaxshi. Endi ur, taq taq ur. Yaxshi. Ikkita zarba, uchinchisi. Oh, to'rtinchi zarba mo'ljalgani bordi.
turishga harakat qilmoqda Toshkent shahri vakili, ammo bermayapti. Jarayon nazorat qilyapti Samarqand viloyati vakili. Bog'lashga astoydil urmoqda vaqt. Hali yetarli darajada qadr do'stlar. Juda ko'p. Chiqarding yaxshi. Mana endi gard biroz onsonroq bo'ladi Faxriddin uchun. Bu holat bir ozgina faqatgina oyog'ini imkon qadar balandroq ko'tarishga harakat qiladi. Shubhasiz raqibga zarba yo'llash imkoniyatini bermaslik uchun. Va birinchi raund yakuniga yetdi. Bardosh berdi bir amallab bag'ridan. Hasanov mana shu jarayonda, ammo bitta yaqqol ko'rdik. Endi ko'p zarb o'tkazib bor. Besh daqiqa albatta, besh daqiqa. Hozir endi jarayon davomiy. 5 dakika bo'ladi bir raund. 5 dakika bo'lar ekan. Aniqlik kiritdik. Hakamlar menimcha şey, saralash bosqichi jarayonida biroz qolib ketgan ko'rinadi. Kech hissi yo'q. Tajriba. 5 dakika har bir raund 5 dakika. Har bir raund 5 dakika. Demak, ikinci raund boshlanish arafasida final janglar IMAF, ya'ni xalqaro aralash jang sanatlari federatsiyasi tomonidan belgilangan final janglar havaskorlar o'rtasida 3 raund 5 daqiqadan iborat bo'ladi. Demak, 2-chi raund. Hozir bir jihat e'tiroz bildirildi. Hasanov murabbiy tomonidan va yana bir takedown bo'ladimi? Bo'ladimi? Bor takedown. Samarqand viloyati vakili jang turgan holda umuman o'tkazish ilinjida emas, biladi, ko'rdi ular, uning murabbiy ham, uning o'zi ham ushbu raqib Toshkent shahri vakili zarbalar almashinuvida qanchalik kuchli ekanligini va imkon bo'ldi deguncha jangni parterga o'tkazmoqda va qarib mount holati undan chiqib ketishga harakat qilmoqda. Undan avval bardosh berdi va yotgan joyda qarang qanday kuchli zarba yo'llashga muvaffaq bo'lmoqda Faxriddin. Vaziyatni o'zi uchun yaxshilashga harakat qilmoqda Samarqand viloyati vakili. Chiqib ketarmikan? Back mount. Turdi. O'ng qo'l zarbasi yana oyoqqa tashlanyapti. Yana turishga imkon bermayapti. Ilyosjon Hasanov tinimsiz ko'rsatmalar har ikkala tarafdan. Yana mount ko'tarib oldi. Yana qulay vaziyatga tushib olmoqda. Yaxshi. Bo'g'ishga harakat. Qo'lini o'tkazib bo'ldi. Qiyin holat. Bardosh beryapti. Astoydil sabr qilyapti. Taslim bo'lmayapti Bardan Hasanov, lekin juda qiyin bir qo'lini bo'shatib olmoqda. Irodasiga, kuchiga, g'ayratiga qoyil hozir. Ammo juda qiyin. Ilojjon Hasanov ikkinchi bor hozir urinishni amalga oshirdi. Aylanishga chiqib ketishga bo'lgan harakat, faqatgina bardosh evaziga yana ortdan zarba. Bardosh beryapti mana shunday zarbalar bilan Faxriddin Hasanov sabr qilyapti, chidayapti. Yana bir zarba. Hasanov taslim bo'lmayapti. Iyagini kirgazib olishga harakat qilmoqda. Biroz mana shu bo'g'ish holatini, mana shu ushlash holatini yumshatishga bo'lgan urinish. Nahotki chiqib ketdi. Ofarin, chiqib ketdi. Qiyin emas. Murakkab holatdan hozir chiqib ketmoqda. Faxriddin Hasanov bosimni tinimsiz davom ettiryapti Samarqand viloyati vakili.
Alijonov jasur tinimsiz ko'rsatmalar berdi. Muxtar Batov vaziyatdan chiqib ketish kerak, lekin bermayapti chiqib ketishga. Ilyosjon Hasanov bermayapti. Ana shunda ko'rsatdi. Davay. Zafar Zalimov ehtirosli ko'rsatmalar eshityapmiz. Gardga o'tib olmoqda Fahriddin Hasanov vaziyatni o'zgartirdi. Ammo qanchalik kuch qolgan Samarqand viloyat vakili Hasanov ushbu holatda tinimsiz zarbalar yo'llashga muvaffaq bo'lyapti. Hali vaqt yetarli darajada. Oh, kuchli zarba aniq mo'ljalga bordi, ortidan low kick. Turishga imkon bermayapti, yana bir zarba. Hasanov ijrosida yana bir zarba, kuch ko'p yo'qotdi, tinimsiz hujum amalga oshirgan holda va buni unumli foydalanishga harakat qilmoqda. Hasanov, Zafar Zalimov ham, Jasur Alijonov ham hozir tinimsiz ko'rsatmalar berishyapti. Kim qanday harakat qilinishi, faol jang. Yana bir zarba chap qo'lda, o'ng qo'lda ketma-ket zarbalar. Yana davom etyapti. Qo'lini chiqarib olib yana bir zarba. Gard holatida davom etyapti jangni. Hasanov chiqib olishga muvaffaq bo'lgan holda vaziyatni o'zgartirishga muvaffaq bo'lyapti. Ikkinchi raundning ikkinchi yarmida boshlab o'zi gardga o'tib olgach hisob kitobni tenglashtirishga urinmoqda. Va hozircha uddasidan chiqayapti. Yana bir zarba, uchburchak holatiga tushib qolmoqda. Agar yakuniga yetkazadigan bo'lsa, qanday murakkab vaziyat. Qanday murakkab holat. Imkoniyat yana bir bor, ammo taslim bo'lmayapti. Qo'lini chiqarib olishga harakat qilmoqda. Qo'lini chiqarib olgan bilan oyog'ini bosim uyushtiryapti Fardan Hasanov. Fardan himoyasi yuqori darajada deb aytib o'tdim. Zarbalar yo'llayapti Fardan Hasanov, tinmasdan, to'xtamasdan. Tizzada ham zarba yo'llayapti ikkita. O'nayoqda zarba yo'llashni talab qilishyapti. Yana qo'lda ketma-ket juda kuchli zarbalar yo'llashga erishmoqda. Oxirga tushlab turdi va raund yakuniga yetdi. Raund yakuniga yetdi. Juda qiyin vaziyat va Zafar Salimov hozir jon holatda o'z shogirdini o'ziga keltirishga harakat qiladi. Hasanov irodani namoyish etdi qisman. Yakuniga yetkazmadi hozir ishini. Comeback bo'ladi agar hozir. O'tir. G'alaba qozonsa. O'tirish o'tkazmayapti. Jasur Alijonov o'z shogirdini. Deyarli g'alaba qozongan holatida hozir imkoniyatni boy berishi mumkin. Ilyosjon Hasanov. Endi e'tibor berma, qarangiz, Hasanov bir Fahriddin, ikkinchisi Ilyosjon. Mana qarang, bu chiqib ketib bo'lmas holat, lekin chiqib ketdi. Qayta gard, keyin uchburchak holatiga olishga harakat qildi. Mana shu har bir imkon bo'lsa, Fahriddinni biz ko'rdik, bunday vaziyatlardan tinimsiz zarbalar yo'llayapti. So'nggi 5 daqiqalik 3-chi raund. Qorin qismiga zarba o'tkazib yuboryapti. Takedown amalga oshirishga harakat qilmoqda Ilyosjon. Amalga oshirdi. Mana shu takedown hozir foyda berishi mumkin. Samarqand viloyat vakiliga. Birinchi raundning ustunligida bo'lgan edi. Ikkinchi raund yarim raund nazorat qildi, lekin baribir ko'p zarbalar yo'lladi Fahriddin Hasanov va katta ehtimol bilan hakamlar aynan Fahriddinning faolligini qayd etishgan bo'lsa ajab emas va 3-chi raund kim ustunligiga bo'lsa, ana shu jangchi oxir oqibat g'alaba qozonadi. Faollik so'rashadi hozir. To'xta ishorasi berildi, tik turgan holda jang davom ettirilishi kerak. Davay.
Jang devam etadi. Fahriddin oldinga boryapti. Yana bir takedown. Qarama-qarshi harakat. Takedown bor. Nazorat bor. Va bo'g'ishga harakat qilmoqda hozir raqibini Fahriddin. Lekin qiyin bunday vaziyatda bo'g'ish. Qo'lining ustidan juda katta kuch kerak. Kuch qolganmikan? 3-chi raundga kelib. Jangchilarda. Hozir mana endi to'y o'tkazib olgan ekan qo'lini. Qo'l ustidan yo'q, chiqarib oldimi? Mana shu nuqtadan yaxshi ko'rinmoqda. Bo'ldi, bo'shatib oldi. Oyog'idagi qulf ketdi. Bo'g'ishni amalga oshirayotganligi uchun hozir aylantirib olmoqchi bo'lmoqda Fahriddin. Hasanov, Ilyasjon esa bunga imkon bermaslikka urinyapti. Albatta, mana shu nazorat uning foydasiga ishlaydi. Va kichik, juda katta ustunlik bermaydi, ammo takedown bilan qo'shilganda bu albatta ustunlik sababi Fahriddin Hasanov. Hasanov. Yana zarba. Bo'g'ishga harakat qilmoqda Fahriddin. Ilyosjon esa yo'q, xavfli emas, sababi ikkinchi oyog'ini o'tkazib olmagan. Ikkinchi oyog'ini o'tkazib olish uchun astoydil yon taraflama nazoratga o'tib olmoqda. Ilyosjon chiqarib yubormaydi raqibini. Gard holatini davom ettiradimi? To'xtamayapti mana bu vaziyat. Uchburchak holatiga o'zi tushib qolishi mumkin. Yo'q, foydalana olmadi. Yon taraflama nazorat. Oh, qanday munosib raqiblar bir-birlariga. Munosib raqiblar. Chiqib ketishga harakat qilmoqda Fahriddin. Dastan chiqa olmayapti. Gard. Garddan imkon qadar oyog'ini balaroq ko'tarishga harakat qilmoqda. Qo'yib yubormayapti Ilyosjon. Chiqib ketdi Fahriddin. Chiqib ketdi va bu imkoniyat, qadrli do'stlar. Hozir Hasanov uchun hali bir daqiqadan sal ko'proq vaqt bor. Navbatga olgan qo'lda yo'q. Ilyosjon Hasanov yana bir takedown amalga oshirayapti. O'shanda taslim bo'lmagan Fahriddin hozir ham taslim bo'lmaydi, ammo qo'yib yubormayapti Ilyosjon. Yaxshi ishlayapsan. Yaxshi ishlayapsan. O'ng qo'lda zarba. Yo'q, kelmaydi. Ortish usulini amalga oshirish mumkin hozir Fahriddin Hasanov. So'nggi soniyalar o'tib bo'layotgan bir vaziyatda qo'lini chiqarib oladigan bo'lsa, yo'q, qo'lim chiqib ketdi Ilyosjon. Yana jarayonni nazorat qilishda davom etmoqda. Yana bir usulmi? O'tkaza olmayapti. Parterda biroz kuchliroq Samarqand viloyat vakili. Parterda kuchliroq ekanligini ko'rsatmoqda. Kuchi ketsa ham har ikkala jangchi irodasini namoyish etdi. Yuqoridan zarba o'tmadi. Va mana endi vaziyat tubdan o'zgarishi mumkin. So'nggi soniyalar o'tib bo'layotgan bir vaziyatda 10 soniya vaqt qoldi jang yakuniga yetishiga. Otash usulini amalga oshirishga harakat qiladimi? Qo'lini qayirib olmoqda. Va bo'ldi. Jang yakuniga yetdi. Ofaring. Fantastika. Mana bu raqobat, mana bu jang. Hozir endi referilar har ikkisiga 6 medalni topshirish kerak, chiqarib yuborish kerak. Jang uchun, shiddat uchun, bardosh uchun, iroda uchun. Kiyib bir hisob bilan ko'k burchakdagi Hasanov Ilyosjon g'alaba qozondi. Ilyosjon Hasanovning qo'li baland ko'tarilyapti.
olqishlar har ikkala jangchiga do'stlar. Olqishlar mana shu bahs uchun. Mana shu kurash uchun. Mana shu jang uchun. Ularning matonati uchun, g'ayrati uchun. Qadrli do'stlar, navbatdagi jang ishtirokchilari rejga chiqib kelishmoqda. ...61 kilogram 200 gramgacha bo'lgan vazn toifasi. Dastavval Murod Jo'rayev, Surxondaryo viloyat vakili chiqib kelmoqda. Rejga. Bo'ling raqibi esa qizil burchakka taklif etiladi. Islom Olimjonov, Farg'ona marhamat. Mana bu jangchiga esa alohida e'tibor berishingizni so'rab qolardik. Farg'ona viloyatidan finallarda ishtirok etayotgan yagona jangchi, lekin qanchalik yorqin janglarni o'tkazdi ushbu bolakay. Mo'ydan Sobirov shogirdi. O'zbekiston chempionati bahslarida Mo'ydan Sobirov boshchiligidagi shundaydagi jangchilar anchagina faol qatnashgan edi. Bu safar natija u qadar bo'lmadi, lekin mana shu bolakay barchasini o'rnini qoplab ketdi desak ham bo'ladi. Juda qiyin jang. Umuman katta raqobat yuzaga keltirgan vazn toifasida bemalol aytib o'tsak bo'laveradi. O'ta katta raqobat mana shu jangda, mana shu vazn toifasida ayniqsa do'stlar Farg'ona viloyati vakili ishtirok etgan turda bu yerda Sherzodbek Rizoqulov uni ham mag'lubiyatga uchratdi. Juda kuchli raqib qolaversa Javohirbek Nematov, xullas vazn o'zi bo'lgan edi. Demak, birinchi raund dzyudo sport turidan chiqqan, ammo bu jangda oson bo'lmasligi aniq. Murod Jo'rayev ham anoylardan emas, u ham qiyin janglarni o'tkazib mana shu finalga qayadar yetib kelgan. U ham o'z mahoratini namoyish etgan holda hozir rejda harakat qilyapti. Botir Rahmonov jang referisi yoddan chiqmasini. Birinchi raund shoshmayapti. 5 daqiqadan har bir raund, bu final. Uchlik zarbasi o'tkazmoqda. Olimjonov. Jo'rayev shoshmayapti. Va take down amalga oshirishga harakat qilmoqda. Olimjonov. Men erkin kurash sport turida deb aytib o'tgan edim. Bilasizmi? Juda erkin kurash emas. Oh, bo'g'ish usuliga o'tib ketmoqda. Yo'q, yo'q, yon tarafga og'ib ketdi. Judoda bunday bo'g'ishlar bor, faqat kimono orqali bosh qismiga ozalab yuborishga bir baxya qoldi. Bir kilogram 200 gram. Oh, zarba bilan oldinga bordi. Yana take down amalga oshirishga harakat qilmoqda. Surxondaryo viloyat vakili. Demak, parterdagi munosib jang hech qayiqmayapti. Garchi bundan avvalgi janglarni kuzatgan bo'lsa-da. Mount holatga o'tib olmoqda. Oh, qanday chiroyli tarzda vaziyatdan chiqib ketdi. Bezak jang emas. Bezak bir-biridan qiziqarli bahslar guvohiga aylanyapmiz. Zarbalar yo'llashga harakat qilmoqda. Ketma-ket.
Va kim o'raga bo'lgan harakatmi? Qo'lini chiqarib olmoqchimi? Va bo'g'di yon taraflama. Agar yakuniga yetkazadigan bo'lsa esa baquvvat. Imkon bermayapti hozircha, bardosh beryapti, ammo qiyin yo'q, bo'g'olmadi va gardga raqibini o'tkazib oldi. Murod Jo'rayev endi qiyin holatda Farg'ona viloyat vakili. Va Mount chuqur himoyaga o'tib ketishi mumkin emas. Botir Rahmonov bu borada ogohlantiryapti. O'rna turishga harakat qilmoqda. Faollik so'raydi albatta Botir Rahmonov. Sportchidan oyog'ini to'g'irlab oldi va hozir jang yakuniga yetishi mumkin. Surxondaryo viloyat vakili yaxshi imkoniyatga ega bo'lyapti, ammo diqqat bilan kuzatib borilyapti. Aylanib olishni maslahat berishdi. Back mountda juda murakkab holatda qolib ketayotgan edi. Tizzada zarba. Ko'proq yo'llashga harakat qilmoqda Murod Jo'rayev. Bardosh bu yerda, yana yon taraflama nazorat. Orta shustulga o'tishga harakat qiladimi? Bo'lmadi. Yana tek, yana jangni parterga o'tkazmoqda Murod Jo'rayev. 40 soniya. Zarbalar so'rayapti. Botir Rahmonov diqqat bilan jarayonni kuzatib boryapti. Passiv himoya amalga oshirish mumkin emas. Qo'lni ushlab oldi-yu, ammo bu vaziyatda ortish usulini ham amalga oshirish qiyin. Turish holati biroz noqulay. Bardosh beryapti hozircha. 20 soniya. Vaqt qolmoqda. Bog'lab oldi raqibini o'ziga. Mount kasta sekin boryapti Murod Jo'rayev. Mount emas. Tizzada zarba yo'llashga harakat qilib ko'rdi. So'nggi 10 soniya. Mana shunday shiddat. Raqibni qo'lini bog'ladi, endi bu yerda bo'g'ishga ulgurmaydi. Bo'ldi. To'xta ishorasi berildi. Qanday raund? Qanday faollik? Oson emas. O'zbekistonda yakka kurashlarda g'alaba qozonish oson emas, chempion bo'lish. Agar jang san'atlari bo'yicha O'zbekiston kubogi musobaqasiga mezbonlik qilayotgan Turon mehmonxonasi rahbariyatiga ham o'zimizning minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Jang maydonini tashkil etib bergani uchun mehmonxona rahbariyatiga rahmat aytamiz. Takroriy lavhalar. Qizg'in va qiziqarli kechayotgan jangda. Demak, ikkinchi raund boshlandi. Almardon Olimjonov uyg'otishga harakat qildi hozir. Yana jangni parterga o'tkazishga harakat qilyapti. Take down bor. Oyog'ini o'tkazib olmoqda. Mount holatida yana. Surxondaryo viloyati vakili. Chiqib ketadi. Oyoq bog'langan emas, chiqib ketadi. Zarbalar yo'llashga harakat qilmoqda. Chiqib ketdi va mana shu jarayondan zarbalar yo'llashga urinib ko'radi. Qiyin holat Farg'ona viloyati vakili uchun.
Bosim, bosim va yana bosim. Mana shunday alfozda harakat qilyapti. Bog'lash ham qiyin. Botir Rahmonov diqqat bilan jarayonda hozir. Faol himoyani so'raydi. So'raydi shubhasiz. Jang yakuniga yetish arafasida. Shukur himoyada aylanib olmoqda. Mana shu aylanib aylanib olish jarayoni. Oyog'ini qarang. Bog'lab olganligini. Bu yerdan chiqib ketish biroz qiyinroq. Faol zarbalar ko'rmayapmiz. Bo'g'ishga harakat bo'ladimi? Back mount zarbalar va bo'ldi. Jang yakuniga yetdi. Murod Jo'rayev, qadrli do'stlar, Surxondaryo viloyatidan. Hammas joydami deb so'radi Botir Rahmonov. Hammasi joyida. Bu jang ko'k burchakdagi Jo'rayev Murod g'alaba qozondi. Murod Jo'rayev muddatdan avval g'alabaga erishmoqda, qadrli do'stlar. Surxondaryo viloyati vakili. Hozir saytni ko'rsatmoqchi edi. Jarohatlandingiz, iltimos. Oparin va murabbiy qo'lida ko'tarib ketmoqda uni. Qo'lida. Bilasizmi, hozir Jizzax viloyati vakili Daler Yo'ldoshev rejga chiqib kelmoqda. Ko'k burchakka uning raqibi Toshkent shahri vakili Behruz Akbarov. Bu yerda ham har ikkala sportchi aslini olganda jigini kuchli yo'q. Nahotki shaxsan menga berilgan ma'lumotlarga ko'ra uning raqibi qizil burchakka taklif etiladi. Behruz Akbarov, Toshkent shahri, matematik. Yo'q, hamma joyda. Bilasizmi, oyog'idagi jarohat bilan jang olib boradi. Sababi menga berilgan ma'lumotlarga ko'ra aynan Dalerda oyog'ida jarohat bor edi. Lekin bu final O'zbekiston Kubogi bahslari aralash jang san'atlarida har doim ham bunday murakkab yo'l bosib o'tilavermaydi va jangga chiqdi Daler. Raqib ham anoylardan emas, Toshkent shahridan Behruz Akbarov rejga chiqib kelmoqda. Roy Jones qo'shig'i sadolari ostida. O'qidim Mamajonov, Jasur Alijonov. Murabbiylik ostida. Dalerning murabbiylari, murabbiyi bevosita undagan bu Husan Ergashev. Qonun qoidani eslatib o'taman. Boshni o'rtasiga umurtqa yurishi mumkin. Tirsakda yurishi mumkin. Kolena faqat korpusga. Ikki kirovka ham ishlaymiz, ringga ishlaymiz. Vnimatelni eshitamiz komandadan. Omad. Dadaxon Hasanov. Jang referisi. Musobaqaning bosh hakami eslatib o'taman. Jang boshlandi. Otabek Musayev. Birinchi raund start berildi. Darhol takedown amalga oshirishga harakat qilmoqda. Oh, amalga oshirdi ham. Zarbalar yo'llashga harakat qilyapti. Yo'q, javobi mana bunday takedown, lekin nazorat qila olmaydi, sababi noqulay holatda edi Behruz Akbarov. Imkon qadar yuqoriroq oyog'ini ko'tarib olmoqchi, qo'lini ushlab olmoqchi Akbarov. Daler himoyalanyapti. Yo'ldoshev. Va hozir mana bu yerda qo'lini chiqarib oladigan bo'lsa, juda qiyin vaziyatda qolib ketadi Daler.
Mehroz Akbarov ikinci oyunu o'tkazdi ammo har bir usulga qarshi usul bor, har bir usulga qarshi himoya o'ylab chiqilgan aralash jang san'atlarida. Man yakka kurashlarda hozirgi paytda. Raychet de clinch. Behruz Akbarov raqibini hozir qiyin holatga tushirishga harakat qilib ko'rmoqda, ammo bel bilan turibdi va ustunlikka bo'lib olish biroz qiyinroq Akbarov uchun. Negiga bo'lib oldi va noyob usul mana bu yerda ortish bo'lgan chiqib ketmoqda va aksincha mount holatida endi Behruz Akbarov. Muqodda Mamajonov tinimsiz ko'rsatmalar beryapti. Mountdan endi ortish usuliga o'tmoqda. Tushib qoldi hozir holatga. Aylanib olishga harakat qilib ko'rmoqda. Yana Behruz Akbarov mana shu usulni takror va takror amalga oshirishga harakat qilmoqda. Hayajonda barcha kuzatib bo'ldi. Jang yakuniga yetdi. Bilasizmi, 3-chi adashmasam urinishdan oxir oqibat Behruz Akbarov tirsagini ortish usulini amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi. Bardosh berishga urindi. Daler Yo'ldoshev jarohat bilan mana shu jangga chiqqan sportchi. Mahorat o'xsa, qadamba qadam har bir harakatini belgilab oladigan Behruz Akbarov g'alaba qozonyapti. Obrazish so'ngan. Qizil burchakdagi Akbar g'alaba qozondi. Behruz Akbarov 70 kg'gacha bo'lgan vazn toifasida O'zbekiston chempioni. O'zbekiston kubogi sohibi. O'zbekiston kubogi sohibi. Kilogramgacha bo'lgan vazn toifasi aniqroq aytadigan bo'lsak 65 kilogram va 800 gram. Va uning raqibini Ajdar Qarshoning qizil burchakka taklif etiladi. Olim Nurmurodov. Navoiy, marhamat. Qo'l jangi musobaqalarida biz ko'p bor ko'rganmiz. Olim Nurmurodov qizil burchakda, ko'kda esa Surxondaryo viloyati vakili Bobur Abrayqulov. Abray Qulov, Olim Nurmurodov, jang referisi Erkin Qulatov Jizzax viloyatidan. Demak, juda katta kuchga ega bo'lgan, qandaydir bosim o'tkazadigan jangchi Surxondaryo viloyatidan Bobur Abray Qulov, bilasizmi, yarim finalda anchagina kuchli bo'lgan raqibi Davlatjon Hamroyevni mag'lubiyatga uchratishga muvaffaq bo'ldi. Chap qo'l yon taraflama zarbasi bilan Nurmurodov haqida ortiqcha gapirib o'tishning hojati yo'q. Ko'p bor uni janglarni bevosita birgalikda kuzatishga muvaffaq bo'lganmiz. Yana o'sha chap qo'l yon taraflama zarbasi. Yana amalga oshirdi bu safar noaniq, xavfli Nurmurodovdan hujum. Va takedown. Davom ettirishga harakat qildi ammo bermadi. Raqib bermadi. Va nazorat.
Bir kısmından az yıkıcı hareket kılmakta Alimnur Murodov. Take down bor. Ama darhol turib olmoqda Alimnur Murodov. Yiqitishga harakat qildi. Birinchi urinish. Mana shu bosqichga qadar, ya'ni finalga qadar bir nafasda o'ta olmadi. Ortiqcha kuch sarflamagan holda. Amin Ergashev tinimsiz ko'rsatmalar beryapti. Shubhasiz, uning raqibining murabbiylari ham. Bobur Abrayqulov. Juda kuchli raqibni yengib, mana shu finalga yetib bordi. Juda kuchli raqibni Samarqand viloyatidan. Alimnur Murodov faylanib oldi. Jarayonni diqqat bilan kuzatib boryapti Erkin Po'latov. Klinch. Jang davom etadi. Qora qismiga zarba, bosh qismiga zarba, ikkilik. Low kick. Bobirdan. Alimnur Murodov. Biroz palaparchi harakatlar guvohiga aylanyapmiz uning ijrosida. Qora qismiga zarba tizzada. Va endi bo'g'ishishga bo'lgan harakatni ko'ramizmi? Yon taraflama, yon tarafga nazorat qilyapti. Abrayqulov Bobir. Mana shu holat yuzaga kelmasligi uchun ham bo'ldi. Hali vaqt yetarli, ya'ni raundning yarmisi oldinda. Bo'y borasida ustunlik Alimnur Murodov tarafida. Lekin Boburning jismoniy kuchi ko'rsatmadan o'shyapti. Low kicklar almashuvi va middle kick. Yana jangni parterga o'tkazish ilinjida Abrayqulov. O'ng qo'l yon taraf, o'ng qo'l yon taraflama zarba xub amalga oshirdi. Va take down yuzaga keltirishga harakat qilmoqda. Amin Ergashev zarbalar so'rayapti. Oh, Bobur Abrayqulov, ha? Ha, kuch, jismoniy kuch, ana baquvvat jangchi deymiz-ku. Mana shu jihatning evaziga hozir roza yaxshi vaziyatga ega bo'lib olmoqda Surxondaryo viloyati vakili. Tajriba ulkan darajada Alimnur Murodovda va mana shu tajribasini endi ishga solishi kerak. Zarba o'tkazib yubormaslik uchun ortish usulini amalga oshirish uchun asta-sekin chiqib boryapti. Qo'lini bo'shatib oldi va bu yerda hozir berib qo'ymoqda. Abrayqulov bosish kerak ekanligini uqtiryapti, bardosh beryapti. Qo'yil Bobur Surxondaryo viloyat vakili yon tomonga og'di-yu, ammo oxirigacha emas. Hali oxirigacha emas. Qo'lining bu tomondan o'tkazib borishga harakat qiladi Alimnur Murodov. Bir daqiqa vaqt bor hali. Qandaydir usulni qo'llash uchun. Yo'q, yo'q, og'irdi shu usulni. Hozir amalga oshirish qiyin. Qo'lini chiqarib olishga, tortib olishga harakat qilmoqda. Oyog'ini o'tkazishga harakat qilmoqda Abrayqulov. Va Babir Alimnur Murodov yon taraflama nazoratda mount holatga o'tirib oldi. 20 soniya bo'g'ishga o'tmoqda. Bermadi Bobur Abrayqulov, ammo zarba yo'lishga ham imkon bermayapti. Mana bunday zarbalar Alimnur Murodovdan. Yana zarba. Vaqt yetmaydi endi. Bo'g'ish usuli oxirigacha amalga oshiradimi yo'qmi, vaqt yetarmikan? Bo'ldi, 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 bo'ldi. Jang yakuniga yetdi. Jang yakuniga yetdi. Menimcha sanoqli soniyalar qolganida, sanoqli soniyalar qolganida hozir Amin Ergashev baland sakrab yubordi. Albatta yoshlar o'rtasidagi final janglarda uning shogirdlari finallarda imkoniyatni boy berishdi-yu, mana endi kattalar o'rtasidagi musobaqalarda uning shogirdlariga omad kulib boqyapti desak biroz noto'g'ri bo'lar. Murakkab janglarda ular g'alaba qozonishyapti. Mag'lubiyat ham aslida
Ana shu finalga qadar yetib borgan sportchilar da daraja yuqori bo'ladi. Qoyil men Surxondaryo viloyat vakiliga ham aytib o'taman. Butun turnir mobaynida ajablantirdi, kuchli raqiblarni mag'lubiyatga uchratdi. Hozir ham juda faol bo'ldi. Tajriba menimcha biroz bu vaziyatda o'z so'zini aytdi. Olim Normurodov Arlash jang san'atlari bo'yicha O'zbekiston Kubogi bahslarida 6 medalni qo'lga kiritmoqda, raqibiga minnatdorchilik bildiryapti. O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilaman. Mana shu tariqa g'alabasini nishonlamoqda. G'olib va sovrindor bo'lgan sportchilarimizni taqdirlash uchun Buxoro viloyat hokimining o'rinbosari Shahriyor Botir Zamqiddinovich hamda Aralash jang san'atlari assotsiatsiyasi terma jamoa bosh murabbiyi Islom kiritgan Sherzod